Hurmatli obunachilar, bollarini ovoz. Bollarini ovozidan qiziqqanlarga ekranlarda ko'rib turgan nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sigirni polvonlari, GP 35 litr sutga. Joni omon bo'lganlar. Tush pag'ani. Sariq ekan, rostmonasi sariq ekan. Assalomu alaykum, hurmatli aziz bozor shamolini kuzatuvchi obunachilar, sizlar bilan bozor shamoli. 2024 yil 3 sentyabr hafta kuniga seshanba. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon, Qo'shtepada ikki bosh sigirni go'zallari sut yo'nalishida, bollari ham qiziq, ikkosi ham novosida ishonchli sinaqda qo'lda uzoqroq turib, muddatda turib, sinovdan o'tib, tuqqan, yemoq, ichmoq, sog'liq hamma yo'g'i sinovdan o'tib bo'lgan ikki bosh. Qisqa valonda sifatli, chiroyli video qilib beramiz. Videodan uzoqlashmay, videolarimizda, gaplarimizda hatto kamchiliklar bo'lsa, bittadan like bosib turib, so'kmaysizlar, faqat kamchilikni kommentariyada aybimizni yozaverasizlar. Haqiqiy real aybimiz bo'lsa tan olamiz, keyingi syomkalarda to'g'irlab ketishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmonlar obuna bo'lishni unutmanglar. Sizga ham shunaqa chiroyli videolarimizni birinchilardan ko'rib olib turasizlar. Mollarni balki bittadan like yarsa, bittadan like urib qo'yasizlar. Xudo xolasa bu sigirlarimizni egasini chiroyli qilib ma'lumotlarini hoja ekan bizga batafsil tushuntirib beradi. Batafsil ma'lumot uchun birni bosing deydi. Bormen endi hoja aka. Assalomu alaykum. Tizimsiz aka. Mollar zo'rlan qilib edi aka. Sutga polvoncha kelyapti aka. Sutga polvon bollari polvonlardan. Gap yo'q. Xudo xolasa bahorga chiqib enalarni bepul qilib ketadigan variantlardan qilib edik. Gap yo'q. O'zingizni qo'lingizda tug'di bular? Ikkosi ham uzoq vaqt turib o'zimizda tug'adi. Hamma molimiz o'zimizda tug'ib chiqadi. Unaqa biz tayyor sigir olib, 3-4 so'm qo'yib sotmaymiz. Tushunarli. Birikkal boqamiz, tug'dirib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Videodan uzoqlashmay, hurmatli obunachilar, yurish-turish, sog'liq, salomatlik barchasini ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, shu yerda turganda tishini ochib ko'rib qo'yamiz, ikkosini ham. O'zingizlar qiyoslab ko'raverasizlar. Olasi novozcha, bu ham, u ham novoz ekan. Olaxon. Go'zalxon ekan-da, Olaxon. Tushunarli. Qari ekan, pari ekan degani yo'q. Biz o'zimiz tug'dirmaganmiz bu mollarni. Yoshligidan olib tug'dirmaganmiz. Nechinchi bolasi yilligini ham bilmaymiz. Bizga 4-chidan berishgan. Tushunarli. O'sha aytganini aytib sotamiz. Aqli esa tishidan, shoqqidan, nimasidan bo'lsa ham, aqli yetgancha ko'rib olaversin. To'ppa-to'g'ri. Hali negativ yozib, u qilib, bu qilib, aqli yetgancha narxiga olaversin aka. Bizda qimmat ekan, arzon ekan, allada sullatisi yo'q. Kelib ko'rib olsang aka, mashina kelganiga 500 ming bir millionga qaramay sotamiz aka. Gap yo'q, boringizga shukr. Hurmatli obunachilar, bir tomondan o'ylasangiz ham ha gapiryapti. Aka ham oladi, mana ko'rib turibsizlar, o'tgan haqida yana bo'g'oz bor. Sotadi bu, siz ham mana bilmaymiz buni. Tishiga qarang. O'zi asli tishidan ham birov bilmaydi, zo'ri ham bilmaydi. Ko'zi ham mana sanjar aka, dalada yurgan dehqon mollarida aka. Dehqon o'zi sigir qilib sog'ib ichgan mollar. Gap yo'q. Qari ekan, pari ekan deb oladigan odamni ham aynitmasin-da, negativ yozib aka. Aqli yetsa olsin aka. Aqli yetmasa rahmat sizga chiqarganingizga. Rahmat aytib bersin. Bo'ldi, bizga unaqa ko'p gapirish kerak emas aka. To'g'ri. Masalan, u yetgan. U yetgan aqlga hammani ham aqli yetadi. Aka, hozir narx qo'ysak aka, xolasi 5 million so'rasin. Pul boricha so'raversin aka. Rahmat. Boricha. Pul so'rasa haqqi bor bu bozor aka. To'ppa-to'g'ri. Narx qo'yapmiz. Aqli yetgancha olamiz. Biz foydasiz sotamiz aka, bo'lmasa aka rahmat deb qo'yamiz. To'ppa-to'g'ri. Bunaqali birovni nafsona tekshirgan gap yozib, nimasi kerak yo'q aka. To'ppa-to'g'ri. To'g'ri gapirasiz. Videoni boshladik, hurmatli obunachilar, sizlar ko'p kutturmagan holatda. Hurmatli obunachilar, birinchi sigirimiz. Sigirdan ham bolasiga bitta e'tibor beringlar. Necha kunlik aka? Xolasa aka, bir haftalik. Nega hali tushmabdi? Ammo jonivor juda bolani zo'r beribdi, bormi? Juda beyg'am, bo'zayi ham вообще. Yurgisi ham kelmaydi. Qosil, qarang bu sigirdek jonivor-e. Aka, yemoq, ichmoq, sog'liq, salomatchi, sut tepish, xudo xolasa nayrenli tomoni yo'q-a? Sog'dirmasa, yemasa, ichmasa molmaniki aka. Sut qo'llarida. Mana 18tadan oshib sut beryapti. 15ta sutga beraman bu mollar. Ikkovini molim ham 15tadan 30ta sutga beraman. Qiziqqaniga kelib ko'rib olaveradimi ustini? Aka, qiziqqaniga kelsa 35ta sutga beraman mashetda aka. Yuvoshliklari, lushim nimaliklari hamma yo'q joyida mol. Gap yo'q. Omma mol. Uncha polvon mol aka. Buna eti turmaydi, ancha-muncha mol. To'g'ri. Sizlarini qarang aka, men ezishda chiqib ketyapti, buni qarang. Voy do, bo'ldi, sog'may. Yerga sog'may. Taqirda ko'ramiz. Teshigi yomon katta. 10ta bolasini olishadi. Qaytaringlar. 10ta bolalari. Xudo xolasa. Xolasi novozcha, hurmatli obunachilar, 15 litr sutga beriladi. 18ta sut bor, 15 litr beriladi.
Belki ama kuşlu yakın mal. İyi o ziyan polu ama mal yakın ne? Bazaki ne çıplı koy veremiz? Peki sağ ol. Kuşluya ne çıplı koy veremiz bazaki? Fasıl da karayım canım var diye. Okey. Yapıştırır yakın kalın. 22 milyon verirsin. Bir tepçe ot veren. Aytılgen nağız muhum mu atak ya birinciden? Siz nağız ayda oran 30 milyon hem de oran belki. Kutadiyan nağız muhum tabi mi? Doğru. 22 milyon verirsin, çepçe ot veren. Yeme koysaydı ya hocam ki? Yok, hake bütçe ne olup kalan. Uzağına oturken mollarım. Bıp da okşat bu yüz yapırın ya ki? Hake ançam böyle 3-4 milyon verirsin. 21 milyon verirsin. Az yine hayırı bu. Oziz da tushib berasiz yana. O'zim aytib tushirib beraman. Bodiy bola dastaxiyasi bepul. Tushunali. Hurmatli obunachilar, 18 ta sut, 15 ta beriladi. Bola novoz, yemoq, ichmoq, sog'liq hamma tomonlama javob beriladi. Videodan uzoqlashmang, ikkita sigirimizni ham ko'rsatamiz, sog'ol. Ona jonivorlar o'ta sutga boy narsalar ekan. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, keyingi sigirimiz qora olish qovozlariga. Buni ham bola novoz. Aka necha kunlik novozcha? Aka bunuki turkunli bo'ldi aka bu. Qosildi qara bunday jonivorda. Aka sutni beradigan bo'lgan aka mol. Nechta sut qo'yillatyapti aka? Qaytaring. Aka bu ham o'shnaqa 17 ta 18 ta sut. Qaytaring. Ikki molni bir xil sut beryapti aka mollar. Ikkisini ham 15 ta danga beringlar. Bolasi novoz aka mol. Hoppa. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'lamiz. Ma, ma, ma. Polvon, mol. Ma, ma. Bolasini qasib qo'ydim. Ma. Bola ham kichkina bermayapti bolani ham. Turibdi qarang bunday. Sifati zo'r ekan hoca aka. 15 ta sutga. Bola novoz. 18 ta beradi, 15 ta sutga beraman aka. Mhm. Tot. Nech pul qo'yib beramiz aka pulini? Tek qo'ying, tursin shu yerda. Aka, nech pul qo'yib beramiz? Oybekjon totning bolasi. Mana bir xil aka. Jipini olganga aka ancha o't beraman. Ne 21 qo'ydingiz mana ergin? Ol. 21 million narxi ichidan o'tib beraman. O'tib berasiz. Xayr bo'l. O'tib shunaqa aka. Hurmatli obunachilar. Aka, mo tayin. Qancha muncha mo tayin qochiradi mo aka. Balki kuchli ekan. Mo'g'li balki. Bolasi ham, aka bu bolasi. Ikkisi ham aka bolalari bahorgacha enalarini bepul qilib ketadigan. Xudo xolasa. Hozir aka jupiga boshqacha sodaqa berasiz. Aka, hali jupini olganingga ancha o'tib beraman. 5-600 ming 1 million bo'lsa? Aka, 3-400 mingga qaralmaydi. Bo'ldi. Necha kelib savdo qilsa, aka, ustida savdo qilsa. 1 million 500 mingga qaramayman, aka. Qilayotgan telefonda savdosidan 500 ming 1 million o'tib beraman. Gap yo'q. Agar chetga kelib ko'rib olaman deganing, o'tib. Chetga kelib ko'rib olaman deganing 1 million so'm o'tib beraman, qilayotgan. Sutini ham 35 taga. Sutini ham 35 taga beraman, aka. Gap yo'q, kam bo'lmaydi. Aka, hali so'roq savoli kam bo'ladi-da, aka, menga kelgan. To'g'ri, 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 to'g'ri. Savol javob kam bo'ladi. To'g'ri gapirdingiz, o'mo. Ertadanga menga olib turib norozi bo'lmaydi. To'g'ri gapiriz. Torting. Videodan uzoqlashmang, sog'ib chiroyli qilib ikkosini ko'rsatamiz jonivorni. Bakini qarang bunday. Molni o'zi ham tapali ham ol ekan. Maladis. Kichkina olam mana. Zo'r ekan. Sog'amiz endi. Hurmatli obunachilar, sigirlarimizni joy-joyiga bayladik. Jonivorlar sog'lishini bitta ko'ramiz sizlar bilan birga. Shunaqa yaxshi sigir oqtirayotganlarga videolarimizni badiliysa qilib qo'yasizlar. Jonivorlar ko'ramiz shu bilan. Hozir aka o'tiringlarchi endi. Mana yidirib. Jonivorlar, gap yo'q. Sog'lishini ko'ramiz. Birinchi sigirimiz boshlandi, hurmatli obunachilar. Faqir tekmasa hisobda, sendan aka. Faqir. Yo'q, ammo ikki tomonda turar ekan. Videoni o'rtada uzib turamiz, yana ulab ko'rsatamiz, sog'ib bo'lganda. Videomiz shu yerda ketmasin. Hozir yes. Sut qo'yillatib tashirgan. To'kmanglar, faqat yerga bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Oling. Yana bitta to'ldirar aka. Bo'ldi, ko'ramiz. To'lmasa hisoblas aka, bo'ldi. Ko'ramiz uni. O'tiringlar. Qani keyingi paqirni ham ko'ramiz jonivorlar. Keyingi paqirni ham to'ldiramiz. O'tirishni ham ko'ryapsizlar, to'g'ri kelib o'tirinaverar ekan molga. Aka molni yeb ichishi, yuvoshliklari garanti, ammo sutlari qo'lida ekan. Sutga garanti bermayman. Menda berayotgan sutini aytyapman. Rahmat kam bo'lmang. Hurmatli obunachilar, oma rosmona sut qo'yillatib bergan hoja aka. Bo'sha, bo'shab ham ketdim ancha. Yana xohlasa yana sog' berilaver. Mana. Ha, sog' bo'l. Kim sarg'a ekan, rost Usmonasi sarg'a ekan. Akam. Kel mana, mana qo'yganidan ko'rsatib beray aka. Yo, bolasi ham ursin hozir aka. Bolani ovozi. Ashnaqadan, ashnaqadan bo'ldi mo'moy aka. Bo'ladi, bolasini emizib yuborasiz. Iting buni.
Turibsiz. Malades. Sütni berarin, haqiqiy sütni molingan. O'zi hosili ham shuni yetdi bu molingiz. Bo'shab ketdi jonivor. Qapiyo. Buni ham yetib, buni ham sog'inib ko'ramiz. Qani bu sigirimiz qancha sut berar ekan? Jonivor bolani ham zo'r berib qo'yibdi. Olaxonda sog'lishini ko'ramiz. Turunchilarni ko'rsating. Yaxshi, o'rtada uzib turamiz, sog'ib olganini ham o'ylab ko'rsatamiz. Oma sifati zo'r ekan jonivorning. Hurmatli obunachilar, birinchi sigirimiz birinchi paqiri. Sanjar aka? Og'aj aka. Videoda qisqa qilaylik aka, mana ikkita yanini turibdi. Bu yerlar. Molli xadi ham bor aka. Turibdi shunday suti. Mana bu paqir suti. Keyingisini o'zini sog'ib olamiz. Aka sutni beradigan molni. Bir tomoni o'zi bo'shab turibdi, bag'izat erkinlab turibdi. Yap yo. Taqtin qo'ymay turing, buni ham bitta qayman. Sutlar endi og'izdan arig'i. Yorug'ligini ko'rasizmi? Mana desa. Hozir ayir soqsangiz yana bitta to'ldirar. Yana bitta to'ldirar. To'ldirar ekanda jonivor. Innami to'ldirar. Hurmatli aka-uka birodar opa singillar, sizlarni e'tiborlangan ikki bosh yaxshi sinoqda ikki tomonlama ham ko'rdinglar. Sutni ham keyin xanaxona 5-6 litr, 10 litr bas ekan sutlari. Yaxshi sigirlarni oqtar ekanlarga videolarimiz badiylisa qilib ko'rasizlar. O'z yaqin aka-uka birodarlaringa sizdan bizdan yordam tilab kimdir yaxshi sigirli bo'lib qolsa, xudo xolasa biz ham xursandmiz, olgan odam ham xursand. Sodani pishiq soda qilinglar. Kimdan olishingizdan qat'iy nazar. Shi ham ko'p ham kuymasin. Sotganingga olganga baraka bersin. Hoji aka, arzon qilib beringlar. Sanki jupini olganga ancha kelishtirib beramiz. Vodiy bo'la dastakamiz bepul. Uyigacha yetkazib beramiz aka. Bo'ldi aka, gap yo'q. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.